bu zalda o'tirgan vazirlardan qaysi biri nogironligi borlarni ishga olgan nogironligi bor shaxslarni ishga olgan korxona va tashkilotlar uchun bir qator imtiyozlar yaratib berganmiz nogironligi bor odamning oyligi uchun olti oy davomida subsidiya beriladi kamida ellik foiz bunday ishchisi bor korxona foyda va aylanma solig'idan ozod etilgan lekin 500 yuz mingdan ortiq korxona va tashkilotlarda bor yo'g'i 42 ikki mingtasi 9 foizi nogironligi bo'lgan shaxslar ishlaydi bir haqiqatni ochiq aytishimiz kerak maktablar professional ta'lim muassasalarida sharoit yo'qligi uchun 70 foiz ota onalar nogironligi bor farzandlarini yashash joyidan uzoq maxsus maktab internatiga joylashtirishga majbur aslida ota onasi do'stlari va mahalladan uzoqlashish har qanday bola uchun katta psixologik zarba desak bu ham to'g'ri bo'ladi shu bilan birga bizda nogironligi bo'lgan shaxslarning atigi uch foizi reabilitatsiya bilan qamrab olingan protez ishlab chiqarish to'qsoninchi yillar texnologiyasiga asoslangan ularni haqiqiy muhtojlarga yetkazib berish tizimi ham to'g'ri tashkil etilmagan endi nogironligi bo'lgan shaxslarni o'qitish ishga joylash va sportga jalb qilish bo'yicha milliy tizim bo'ladi nima uchun milliy butun xalqimiz bilan tikka turamiz nogironligi bo'lgan shaxslarga ishlash va kasb hunarga o'qitishda to'siqsiz muhit yaratish uchun ularning mehnatga layoqatini belgilash amaliyotidan voz kechiladi bunda nogironlikni kasallikka qarab emas kasali bo'lsa ham balki shaxsning mustaqil harakati uni niyati uni istagi uni harakatlariga qarab mustaqil harakati o'zini o'zi eplashi muloqot qobiliyati va ijtimoiy hayotdagi sharoitiga qarab yangi tizimga o'tiladi